Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash va jamoat tartibini saqlash, bu borada nazorat qilish, boshqarish vazifasi ichki ishlar organi xodimlariga yuklatilgan bo'lib, ular tomonidan ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish maqsadida kompleks choralar ko'rilmoqda. Kuni kecha Toshkent viloyatining Ohangaron tumanida yo'l harakati xavfsizligi bo'limi binosi foydalanishga topshirildi. Mazkur yo'nalishda bir qator muhim farmoyish va qarorlar chiqarildi. Ularda sohani takomillashtirish, unga yangi innovatsion texnologiyalarni joriy etishdan tortib, xodimlarga qulay shart-sharoitlar yaratish masalalari ham o'rin olgan. Ushbu ma'muriy binoimiz axborot kommunikatsion texnologiyalar bilan to'liq jihozlangan bo'lib, ushbu binoda o'tirgan YPG inspektori hududdagi chorrahalarni, avtomobil yo'llariga o'rnatilgan kuzatuv kameralari orqali to'liq hududni kuzatib bora olish imkoniyatiga ega. Ma'muriy amaliyot xizmati alohida binoga joylashtirilib, fuqarolarimiz uchun qulay sharoitlar yaratildi. Hududda maxsus avtoturargoh ham mavjud. Xodimlarni doimiy tarzda o'qitib, malakasini oshirib borish hozirgi kunning asosiy vazifalaridan biri. Xodim ma'naviy ma'rifiy jihatdan mukammal bilimga ega bo'lishi, keng ko'lamdagi islohotlarni bilishi, fuqarolar murojaatlariga tezda yechim topishi muhim vazifalardan biri. Shu maqsadda ma'naviyat ma'rifat xonalari ham tashkil etildi. Qayta ta'mirlashdan so'ng bu yerda xotira muzeyi ham tashkil etildi. Ushbu muzeyni tashkil qilishimizdan maqsad yoshlarda vatanparvarlik ruhini shakllantirish, kasbga bo'lgan sadoqat, yoshlarga berilayotgan vazifalarni bajarishda ularning mas'uliyatini oshirishdan iborat. Barchamizga ma'lumki, ushbu yo'l harakati xavfsizligi bo'linmasining ma'muriy binosi xalqaro yo'limizda joylashgan. O'z navbatida bu yo'ldan o'tadigan transport vositalari soni jadalligi yuqori va bu yerda xizmat olib borayotgan xodimlarga 24 soat ishlashiga sharoit yaratib berishini ta'minlaydi. Tantanada qurilish ishlarida faol ishtirok etgan quruvchilar va xodimlar taqdirlandilar. Yig'ilganlar ma'muriy binoda yaratilgan qulayliklar va muzey jihozlari bilan tanishib chiqishdi.